2006 yılında işlep çıkarılırken Toskya deyimiz bunu Toskya'nın nömeri deyken Matvey kılıp çıralı yapıp geçtim. 5 yarım pasta getip oladım. Kızık kanı geyken Gelişemiz Yargın Asetli'den başladı. 2013 yıl. Bu ikinci pozisyon belki Centra sonra abunatçılarımız için bana 2015'i Korasa'dan Eken nömeri bile generallik yeti uğradı mı? Eken 17 şu 17'den bor keyen eken de ama diye bu numara çıkan eken. 2015'inci yıl işler çıkarılgen CSV Nexia 2 Şun yana bitti Nexia 3 2018'inci yıl. Assalamu aleyküm kadırdanlı umum misli tanı canı ile sağımı silah bilen yenge video rölyümde mübarek cümle günde görüştürgenimden cüdeyim kursam ben hem de cümle yoğun bile berçe din dostlarımızı çın kalbimden tebrikleyim ben dostlar. Bugünkü video rolümüz Andijondan bo'ladi. Vaholi sesler so'ragan, egalar ruxsat bergan avtomobillar syomka qilishga harakat qilganman. Centra, Cobalt, Nexia 3, Nexia 1, Nexia 2 lar ham bor. Rasetlilarni orzonlardan syomka qilganman do'stlar, o'tib ko'rasizlar. Albatta bitta epikani chiroyli ham bor, matviy qilib go'zal qilib berishibdi. Ko'rasizlar. Yoqadigan umiddaman, yoqsa like, yoqmasa dislike bilan baholab qo'yamiz. Videoni oxirigacha ko'rgandan keyin albatta. Kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, bundan keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaymiz. Kimga qanday avtomashina kerak bo'lsa, kommentariyamiz ochiq, bemalol yozib qoldirishlaring mumkin, albatta ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Hammaga doimgidek yaxshi kayfiyat, tinchlik, sog'lik, xotirjamlik tilagan holda video roligimizni boshlaymiz do'stlar. Lasetti so'ragan munosabatlarimiz uchun do'stlar, Lasetti Andijon avtomashina bozoridan Lasettidan boshladik. 2013 yil. Bu ikinci pozitsiyami aka? İkinci pozisyon, sakya diskene koyun diyen yani çarım koyayım şu an ben onunla yapayım. Yürgen kaç yürüdü? 70 bin yine yürüdü halas. Lüks salon, o çırali. Direyen inek kele taşerdi ya, yani görüşümüz mümkün. Çikolları var. Eva kövrileri var. Multi rule, hadi sistemi pioneer. Video registrator, orkanı kör ediyen Allah'ı da kamera. Pultları var. Maşineni çırali kılıp tayarlayıp bu işipti. Orkada bana Mers perdeleri var. Şüpheleri gelişini bir kalıp çırağını yapıyorsun bana. Orka salonlardayım. Evet yoruyum. Cüdeyim zor. Bu eke trikçiliğinde mi? Dehkantiliği mi? Bir sekiz. Dehkantiliği sen böyle orada. Ve halime gelen kulları da. Gazları beskürdük. Delgi yoru akümülatör. Motor hadi o yakışı dur eke. Kiraske. Kiraske top tozu. Top toza kiraskesi. Parotliyle. Konuşken belki oylarige. Optras top fara. Aset deydi. Şey, yokumlu yıkılı. Seriyoz ne? Navarot kıpo işipti. Yani navarot. Ben de kıl ediyon şunlarette. Koşum cacı hozları. Aptes yayını tüşitin. Orkaları şumke. 75 tane temir metan. 100 tane. Tapas balonları yakışı. Şunkeleri bunun isteği bu yani maşine. Pulu kançaydı hakem bunu? Pulu 9 yarım kem bu. Cik geliştireyim ne hakem bunu he? 9 geliştirip koyduyum. Ama yok bu. Hiç ne bakamaydı. Gaz yiyen bu. Oladı mı yine? Oladı mı yine? Verme yenileyim böldü mü hakem azarda soğuda kalıştı mı? Bunu her doğru bu oldu. Bir de satı oduyum. 19 yarım bin yürüyen 13'ünü satı oduyum. 8700 yıl. Çünkü bana bir tane şerit top yeriydi diye şey oldu çünkü sonra ekken demek ki. İşin anlaşım da Navarot'la ne kadar. Ya kursatla, nasıl kurdu ekken. Yarım bin dolayın Navarot'u var. Navarot'u var. Siz satken maşinadan Ardoğan çöyledi bu Navarot'la diye çöyledi. Navarot diye çöyledi. Bu halası ekken. Bu halası ekken. Bu halası ekken. Başka halatı ekken 9 yarım dolayın. Kamil vardı yaptı. Şirin yine kalıp. Keliştirip kıberimizi. Barter variant. Abunatçılarımız ya. Barterleri, variantları yan böyle demek ki. Variantları köp kemez. 10-15 gün gitmeyen yere bir ay geçe belirli aradı. Bir ay geçe kıberimiz. Dakimetler yeniler ne kadar? Bank yok. Ulaşmayımız lekin tushunarli. Bog'lanib savdolashib ko'rasizlar, qiziqqan so'ragan obunachilarimiz. Telefon nomeri aytinglar aka. 93-li. 444 88 99. Bozorlar ham bersan aka, salomat bo'linglar. Do'stlar, doimiylik ana. Qaysilar aka? 123 qo'shib qo'yaymi bo'lmasa? Nexus 3. Bo'ldi aka, Nexus 3 nechi biladi? Yurgani qanaqa? 130 ming yurgan. 17 de bu? 19, 19. Ha 19 mi? O nümasını göre 17 de bu öyle. Bunda hemen çamca navrotları var eken. Tur avtomat da halası. Akva printleri kılınken. Deflektör koyuşken eken. Mers rul. Kuyuş çüştürüp dünce körünme eken misin? Doğru çünesi lep yani irade sistemesi var.
avtomat garobka. Yaxshi, mashinani avrot qilib qo'yishgan, mezigar pulti bor. Ruldek kinopkalari ishlaydi, aka. Xudo xolasa, bu ham chiroyli. 1.5 motor gazlari bor. Zapravkasi oldida, ikkinchi pakanining gaz, ABS sistemi o'rnida. Konditsionerlari bor. Kraska, petno, rixtovka qanaqa, aka? Aşağıda mı petno var? Ha, aşağıda kiski ne yine petno var. Ha, ben de randı koyuyorum, aşağıda sevip koyuyorum. Yani bu koralinin hesabı ya sevip biliyor ne? Bu orkada yanan ile perdesi, 90 tane temir metan. Zapas balon, şükür böyle mümkün bir metre, yarım metre. Hani röfke tartılıyor, şümkeleri yok mu ne? Yok mu? Şümkeleri bor. Tuluk anca ki bunu? 8 yarım kam bor. Kelishtirib beramiz, aka. Barterga pul yetmay qolganidan biror oyga murosasi bor. Dokumentlar generalni bo'laveradi. Dokumentiga generalni bilan aloqaga chiqib o'rasizlar. Xudo xolasa ma'lumotlari to'liq bo'ldi, do'stlar. Motor hadoylari yaxshidir. 130 ming yurgan. Hozirgi nomerga aloqaga chiqish o'radi. Yangilab qo'yamiz nomerda. 97-lik. 551 50-50. Xo'p, bozoringizni bersin. Salomat bo'linglar. Gentra so'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar, Gentrani 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Aka, bu tirikchilikmi, dehqonchilikmi? Dehqonchilik o'zidan mingan mashina. Yurgani qancha yurdi? 96 ming go'forum balon. Salonni ko'rsatsak, 2014 birinchi pozitsiya avtomashina, chexol, to'shichalari, poli ko'rigi bor, uchta chambarakli rul. Birinchi pozitsiyani ekan, avtomatik tizimi davlat ko'ziniki, konditsionerlari bor edan ekan. Hop, bozor yozroq qarab qo'yishibdi. Motor hadoylari yaxshimi aka buni? Akkumulyatorlari ham yangi ekan. Gazlari, ikkinchi pakalini, ABS sistemi, konditsioner o'rnida, zapravochniy oldida. Hop, yaxshi. Kraska, petno, rixtovkalari. Top toza mashina. Urmayan etmi, qarab minilgan. Gentra ekan 2014 do'stlar. Ustali temir metan, zapas balon, holatlari ideal. Puli qancha ekan buni? 8.5 kam bor, bermaganingiz bo'ldimi bozorda aka? Suvdan qilishmadi hali. 8 pastda ketadimi qiziqqaniga? 8.5 dan ozroq yo'li bor. Yarim puli naqd bo'lib qolgani oyma-oy bo'lib berishga bo'lsa faqat naqdga. Barter qilamiz boshqa mashinaga. Bank qilib beramiz. Bank qilib beramiz, boshqa mashinaga bartergachi? Yo'q. Yo'q. Dokumentiga nimalarni bo'ladi? Dokumentini generalni qilib bank qilib beriladi do'stlar. Bog'lanib ko'rasizlar dehqonlar egalaridan navbatdagi Gentra avtomashinasi. Telefon nomer 97-lik 998-98-07. Bozoringizni bersang ekan, salomat bo'ling. Kobalt so'ragan obunachilarimiz uchun navbatdagi avtomashinamiz mana GSV rangdagi Kobalt bo'ladi, 2014-yil. Bu birinchi pozitsiyami aka? Birinchi pozitsiya tumankalari. O'rni bo'sh, balon holatlari yaxshi. Yurgani qancha yurdi? 300 mingdan oshiq. Aka, eshikni ochib turasizmi? Ko'rib olardim, mana aka, iltimos. Xo'p. Prostoy salon, chexol bor, poli ko'riklari qilingan. Audio sistema zavodsiz ko'y o'rnida, bar degandek holatlari yaxshi, uncha urintirilmagan. Aka, bu o'zidan mingan mashinami yoki tirikchilikdami? Do'stlaringni mingan boshlanayin, dehqonchilik. Ko'pchilik do'stlarimiz egalaridan ko'rsating nishgani ham mana dehqonlar qatorida ham. Sempera qilyapti, standart motorimiz, 5 konditsioner. Dehqonsiz. Sizga mingan, xudo xolasa motor hadoyda nuqsoni yo'q aka. Gazni quyadi ketaveradi. Gazni quyadi ketaveradi. Kraskalari qanaqa aka, aytdi. Biroq qashqasi bor ekan, sepilgan joyi yo'q. Yo'q. Sepilgan joyi yo'q. Qo'yqaya ana chiroyli pardalar qo'yilgan ekan. Mers parda deb aytamiz. Panu gazni quyadi ketaveradi. Gazni quyadi, minor edi yo 90 tali. Gazi bor, zapas balon ketib o'yani yetadi. Balon kunishdan kiradi o'rnida. Xo'p, yaxshi. Bo'lelar qo'yishgan ekan, shunki. Shunkasi yo'q ekan. Puli qancha ekan buni? 7000 kam bor, bermaganlar ham bo'ldimi aka, bozorda savdo qilishdimi? Endi 6.5 pastda ketib qoladimi aka qiziqqaniga? Yopishtirib
Kelishamiz. Yarim puli naqd bo'lib qolgani oyma-oy bo'lib berishga ham bo'ladimi? Naqd bo'lsini. Boshqa mashinaga barterga pulga sotamiz. Faqat pulga. Dokumentni generalni qilib beramizmi? Endi ishi bor ekan, pulni bo'shatish kerak deyaptilar ekan. Do'stlar, savdolashib ko'rasizlar. Zaruriyatdan olib chiqilgan Cobalt 2014 300 ming yurgan ekan, kraskalari toza. Telefon nomeri 300 mingdan oshiqroq ekan. Telefon nomeri aytorsak aka. 91-li 478-1530 raqamlariga bemalol bog'lanib aloqa qilaverasizlar do'stlar. Akalar bozorlaringiz bersin, salomat bo'linglar. Qiziq ko'rasizlar do'stlar, egalaridan ekan, pul zarur deyapti. Navbatdagi avtomashinamiz Cobalt do'stlar. 14 mi? 2014-yil ishlab chiqarilgan Cobalt bo'lar ekan mana, rangi oppoq. Ikkinchi pozitsiya bilishimcha. Motor holatdan boshlayverdik, mana ko'rsatishda standartli tormoz, konditsioneri bor, 1.5 motor. Gazlari ko'rishimiz mumkin. 300 atrofi yurgan, hozir aniqlik kiritamiz bunga. Mana holati yaxshi. Salonlar ko'rsatsak, bu Euro variant ekanda aka. Euroga chiqqanidan ekan-a. Euroga chiqqan. 298 ming ekan, aniqlik kiritdik. Mana avto sistemasi bor. Ritsayda iltiraqlari bor, qolgan joylarda yo'q. Xullas, o'sha Euroga chiqqan standartdagi nimalardan ekan, mashinalardan ekan. Kalit sug'urtsa kengishlikda, abagida sizlasi ham bor ekan do'stlar. Kalitda ochilar ekan, prem. Bu o'zlari mingan mashinami yo tirikchilikdami aka? O'zlari mingan yurgan mashinalaring. Tunarli 90 tane temir metani bor. Zapas balon bor mana. Balon kirishdan kiratiladi. O'y, ko'rdingmi, lustrofiyali. Ingislari ham hamma narsalari bor ekan. Torq yonlarini ochib berishdi, mana ko'rib olasizlar deb. Kraskalari toza ekan buni. Kraskasi toza. Behijolat. Motor hada o'ylarda shikoyat yo'qmi aka? Oladi, minadi. Yaxshi. Puli qancha buni? 7600 kam bor. Kelishtirib beramiz. Bermaganimiz ham bo'ldimi aka bozorda savdo qilishdi. Endi hozir mana qo'ydik. Endi bozorga chiqdik, hali bir savdosi bo'lmadi. Yarim pulni naqd odamga variantga ham beramizmi aka? Yo'q, variant qilmaymiz-u, bank qildiringizni beramiz. Bank qildiringizni beramiz. Boshqa mashinaga barteri? Devo mashinalar. O'ylab ko'ramiz. Ko'ramiz-a, holatiga qaraymiz mashinani. Tushunarli. 7 atrofida ish bitib qoladimi aka? Yo'q, tevarog'ida. Bog'lanib savdolashib ko'rasizlar do'stlar, ma'lumotlar xudo xolasa to'liq bo'ldi. Telefon nomer 99. 99lik. Ayting. 0303. 443 0306 99 bilan. Xo'p, bozorlaringiz bersin aka, salomat bo'linglar. Salomat. Sentra so'ragan obunachilarimiz uchun mana 2015-i qorasidan. Aka nomeri bilan generallik ketaveradimi? Bo'lsa kerak. Harakat qilamiz-ni. Mana holatlari yaxshi, bu tirikchilikmi yo o'z mingan mashinami aka? Tirikchilikdi. Yurgani qanaqa? Salon Lux 114 ming yurgan. Tandirovkaga, orqa tandirovkaga ruxsatlari bor ekan, chexol, nakitkalari tashlangan, multi rul qo'yilgan, avto sistemani boshqaradigan knopkalari bilan birga pulti bor, chiqillab turibdi. Abagresidiniya bar degandek. Hop, old orqasini ochamiz. Davom etamiz ana orqa oynalarga, tandirovkalarga ruxsati bor ekan. Yaxshi, motor hada o'ylari yaxshimi aka buni? Go'zal. Go'zal, anjoncha qilib. 1.5 motor. Gazlari bor, ABS, konditsioner, zapravochniy oldida, kimlardir holatlari yaxshi. Kraska, petno, rixtovkalar. Orqa kiriluvda. Orqa kiriluvda, bu tomon, nari tomon? Nari tomonda. Petnosi bor, demak bir topishga harakat qilamiz o'zimiz. Zavod stofarasi. Quyosh ko'zimga tushyapti, ochig'ini aytsam topolmadim buni. Lekin shu kirilovda deyishdi. Ha, mana metli ekan bu. Stop uchdi ekan. Gazi. Rediktorini ko'rdim-da, gazda. Hayron bo'ldim, rediktor bor ekan. Qo'y beramiz. Mana aytiladigan summani ichida qo'y beriladi. İşte petnosi bor, qolgan joylari toza. Pulini qancha aytyapsiz aka buni? 8.5. 8.5 kam bu. Kelishtirib beramiz.
Vermeganimiz bo'ldi. Men aka bir savdo qilishdimmi? 8 ga bermadim. 8 ga bermadi, ustiga yursa gaplashamiz. Boshqa mashinaga barteri bormi aka? Bir 5000 6000 puli bor odamga qo'yanni oy-moy bo'lib berishga ham beramizmi? Kelishaveramiz. Savdolashib ko'rasizlar, nomerlari ham chiroyli. Andijon nomerida 077. Telefon nomeri aytib yuborsangiz aka, olanishadi. 303-34-92 bozorlayversan ki salomat bo'linglar. Mana bir jentrani ham so'raylikchi. Aka YouTube'ga e'lon beramizmi? Yili nechchi edi? 17 aka. 17-chi yildagi jentra bo'ladi. Mana do'stlar, otib ko'rdilar, ruxsatini oldik. Toshkent nomerda ekan. 17 o'sha 17 ham borib kelgan ekanda bu devo. Nimada chiqqan ekan? Bu Yevroga chiqqanlardanmi aka? Yurgani qancha yurdi? 70.000. 70.000 yurdi. Tirikchilikmi, dehqonchilikmi? O'zimizdan. O'zlaringni, mashinalaring. Psixolozniki, ko'riklari bor. Avto sistema Pioneer, bari bor ekan mashinani. Xo'p, multiyo'l ekan holati. Juda ham chiroyli. Ushamlarida nimasi uncha ketmagan. Turibdi. Gazi yo'qmi buni? Gazi yo'q, benzinda. Mana 1.5 motor, benzin, standart tormoz, konditsioneri boridan, belkor, akkumulyator. Gazi bor. Qo'yingan ekan. Dokumentlar qana bo'ladi aka buni? Generalni oldi sotdi. Bo'laveradi. Bunisi ham, bunisi ham ketaveradi. Chetda bitadi Andijonda. Chetda. Xudo xolasa Andijonda o'zida bitadi, uzoqqa borilmaydi. Orqalarini ham ko'rsatib o'taylik. Sofara zavod. Orqada mana kattagina bagajniki bor. Sapas balon tushmagan. U yerda suv quroli bor ekan buni. Narxini qancha aytdik aka 17 ni? 9.5 deyapti. 9.5 deyapti. 70 ming yurgan deymi? Kamini qilamiz aka. Bermagansiz bo'ldimi bozorda? Savdo qilishdimi? Yo'q, yo'q. Endi chiqdik mahalla ko'y hali bir savdo qilib boshqa bo'lmadi. Kelishtirib yo'l bilan qilib beramiz. 9 pastda ketadi, aka qiziqqaniga. 9 tevasida yarim puli naqd bo'lib qolgani oy-moy bo'lib berishga bo'lsa-chi. Naqdga beramiz. Pulni bo'shatish kerak. Do'stlar, bog'larni ko'rasizlar, pulni bo'shatish kerak deyaptini egalaridan 17 70 ming yurgan jentra. Telefon nomerini aytib yuboramiz, aka. 97mi, aka? 99nik. Pulni qanaqa? 875-55-58 raqamlariga bo'yinbaroq bog'lanasizlar. Aka bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. Do'stlar, biz esa davom etamiz. Dehqonlardan xohlasa, Nexi'kini ham bir so'raymiz. Nexi 2 siladimi aka? E'lon beramizmi YouTube'ga? Yili nechchi edi buni? 15. 2015-yilda ishlab chiqarilgan CSV. Nexia 2 do'stlar, ko'ringlarchi, hoziroq qashqasi bor ekan. Probegi qancha bo'ldi buni? 125.000. 125.000 tirikchilikmi, dehqonchilikmi? Charmxon balonlar. Foyda qilsa sotamiz. Xo'p. Prostoy salon ekan. Oldini ochamiz. Chexol, poli ko'ringlari bor. Yaxshi, audio sistema fleshkalik, AUX-ligidan. Pultlar qo'yilgan, xitoycha ochib yopib turadi. Motor hadovoylari qanday endi? Hadovoy ham yo'q zo'r. Ham yo'q zo'r, bu nuqsoni Sons gibrid motorda mana 2014-yilgi berki 15. Beton to'layapsizmi bizda? 14 15 bo'ladi-da endi mana. Tex pasport 15 da. Tex pasport javob beradi ilaga. Daki qog'oz gapiradi deymizmi? Mana gazlari bor, zapravochni oldida, ekomayzerli Yevroga chiqqan mashinalarimizdan. Kraskalari ya endi mana qashqachalari bor. Qashqachalari bor, lekin sepib kraska qilinmaydi. Yana tushunarli aka. Xo'p, orqasini ochib bir ko'rsak endi. Kalit ochiladimi? Shuni ochib bersak aka. Mashina holati yaxshi. Mashina holati yaxshi, baholasi. Ustali temir metallar bor, qo'yilgan zapas balon ideal holatda ekan. Hujjat yangilandimi aka? Yangi qo'yib qo'yilindi, behijolat. Ash zubchati ko'pchilik Nexia olganlar yangi qo'yib oladi-da endi iloji yo'q. Ha, o'sha dalil sifatida eskisi turibdi ekan. Puli qancha endi akam buni? Puli. Aha. Es sog' bo'ling. 5800 da o'tib beramiz. 5800 kam bo'lsa. Ishtirak pulga
sotaveramiz. Kelishtirib beraveramiz. Sanki ko'rlarga naqqa beraveramiz. Elektor atrofida naqqa chiqib o'radi. Naqqa bo'lsa 5-10 kun bir kutsa kutaveramiz. Buni o'zi variant ham qilamizmi aka? Yo'q, yo'q. Birar oyga 3000 pul berib, birar oyda qolganini beraman desa ham beraveramiz. Kelishaveramiz unga. 3000 pulini berib. Xo'p. Bank desa boshqa mashinaga barter. Endi meni hisobimga chiqadigan mashinaga barter qilamiz. Bo'lib qolsa. Bog'larni savdolashib ko'rasizlar, ma'lumot to'liq bo'ldi do'stlar. Telefon nomerini aytvorsiz. 567 2049. Bozoringiz bersin aka, salomat bo'ling. Baraka bo'lsin aka. Foni ham. Do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Lacetti 2004-yilda ishlab chiqarilgan, demak, optira bo'ladi bu. Bu o'zingizning mashinami yoki tirichilikdami aka? O'zlarini mingan mashinalari qo'lida, demak, tushganlari o'ziga xos optira. Salon lyuks. To'rtta chambarakli rul, avto sistemalari bor, ichay qo'yilgan bar, avto sistemalari pasaytirib qo'yamiz. To'shichasi bor ekan, ko'richasi bor. Chexollar o'ziniki, poli ko'ri degandek, gazi bormi deki? Ya, gazi bor ekan, albatta ekan, bir chekkada emulyator ko'rindi. O'zimga e'tibor qilmay qo'ydim. Buni motorlari yaxshimi aka? Update. 1.8 bo'ladi-a bu yo'mi? Ha, 1.6. Motor. Yo'g'ra sot qilmaydi motorlar aka. Behijolat, zo'r. ABS sistemi bor, konditsioner. Zapravochni oldida akkumulyator holatlari ideal. Motor boshqa qovurilgan ekan-da. Tushunarli. Kraskalari qanday ekan? Kraskasi toza. Benuqson. Stop faralar qo'yilgan. Endi buni birdan bir aybi shu rangi bo'lib turibdi, xolos do'stlar. Rangiga nima qilib o'raman deyman, masatidoq remont qilib qo'yishibdi. Ustali temir metan, zapas baloni ko'rdik, zadni kamera. Yaxshi, orqada pardalari ham bor. Aka, puli nech pul buni? Kam bor. Kelishtirib beramiz, aka, bermaganingiz bo'ldimi? Bozorda savdo qilishdimi? Endi keldi, hali savdosi bo'lmadi. 5.5 pastda ketib qoladimi, qiziqqaniga aka? Kelishamiz. Yarim puli naqd bo'lib qolgani oy-moy bo'lib berishga bo'lsa, faqat naqdga. Dokumentlarni generalni qilib beraveramiz. Dokumentlarda muammosi bo'lmaydi, generalni bo'laveradi. Lacetti'da orzoni do'stlar, qiziqib ko'rasizlar, egalaridan bo'ldi. Telefon nomerini aytvorsiz aka? 90li 625. Aha. 0304. 625 0304 hakam nomerlari, bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringiz bersin aka, salomat bo'ling. Do'stlar, 2006-yilda ishlab chiqarilgan Toska deymiz buni, Toshkent nomerda ekan, matvi qilib chiroyli qilib berishdi mashinani, Sakatiska. Shu Koreyski Epica desa ham bo'laveradi, yo Toska desa ham bo'laveradi. Avtomat garovka 140 ming yurgan, lyuks salon. Nakitkalari, tashlangan poli ko'ringlari. Kelishilmoqda. Keling, ola qarasam bo'ldi, xo'p dedim. Drama nimaga meni? Pultlari bor, rubli tushib chiqadi. Xo'p, yaxshi. Chiroyli chiqdi matvi lekin. Qiziqqanlar bo'lsa, ko'rasizlar, Epica'ning muxlislari. Bu hali yo'g'ra sot qilmaydiganidan-da, aka. Benuqsonidan shu Toska deyiladi, shunisi. Nomi shunaqa. Gazlari bor, yaxshi. Akkumulyator holati ham chiroyli ekan. Bu endi uzarlari qanaqa ekan? Matvi qilingan. Matvi qilingan, xolos uzari yo'q. Ko'rib ko'rsatib olishaveradi. Ko'rsatib olinaveradi. Orqalaridan ham bir yirik planni ko'rsataylik mana. Toska. Deluxe qo'yishibdi. Gazi zavodskoy propan ekan bu do'stlar, mana ko'rishlar ham mumkin, zavodskoy propanda. Ikki toshlar bostirib qo'yishibdi. Zapaskasi bor, Sakadiskada holatlari ideal. Aka, zavodskoy propani buni? Propan zavodskoy. Puli qancha edi? 6000 ozroq kam bor. Kelishtirib beramiz. Savdo qilishdimi aka bozorda? Endi olib chiqdi aka. Endi olib chiqdi, hali savdosi bo'lmadi. Dokumentlar shu yerda bitib turadi Andijonda, generalni oldi sotdi. Barter variant. Bu barterga variantga ham beramiz buni. Naqdga. Faqat naqd pul bilan gaplashilar ekan. Ko'rasizlar do'stlar, 6000 dan kam bor ekan. Telefon nomerini aytib olsang aka.
93. Bolani savdolashib ko'rasizlarki, sog' bo'linglar, mozorlar ham bersin, kech bo'linglar. 6 minutcha o'tib beraman. Ko'rasizlar, lekin chiroyli qilib berishdi. Next 100 so'ragan obunachilarimiz uchun yana bitta Nexia 3 2018-yil. 91 000 km yuribdi, pulda yo'q ekan. Salonlarini ko'rsak, luks salon pozitsiya bo'yicha 2-chi pozitsiya avtomashina. Kuri poliler bor, avde sistemesi uzun olmadı. Bu zavut halatla kılıngeni, kireyliyiz kılıngeni ki poli kuri. Yaxşı, gazı, benimce gazı yok, hoşap durdu. Bu benzinde mi ki? Benzinde. Silahya triçiliydi. Silahya triçiliydi bana bir yarım matur. Kireskes top toza, da halese akümülatörleri hem yengi iken dostum, görüşürüz mümkün. Abi eskendi saniyeleri bor. Biz yaptırın dostum. Yaxshi. Benzinda yurganidan qidirgan obunachilarimiz bo'lsa, orqalari benzin gaz tushmagan ekan. Zapas balon, balon kirishdan kirat, hamma narsasi o'zini o'rnida. Aka, ho'p, puli qancha edi endi buni? 74 ga beramiz, aka. Yarim puli naqd bo'lib qolgani oy-moy bo'lib berishga bo'lsa, beraveramiz, aka. Boshqa mashinaga barterga bo'ladi. Dokumenti transport bo'lsa bo'ldimi? Dokument generalni beramiz. Generalni oldi sotisida ham muammo bo'lmaydi. Notarisda ham pul berishaveradi. Notarisda pul beramiz. Ko'rasizlar, do'stlar, benzinda yurgani doim aytaman, plusi minusi bor. Plus shu, motor holati yaxshi bo'ladi, minus endi metani, baloni yo'qligi. Savdolashib ko'rasizlar. Telefon nomeri aytvorsa, aka? 97'lik 870 17 17 870 17 17. Pazarda işlediğimiz 94'lik 100 32 26. 132 26. Pazarda işlediğimiz. Pazarda işlediğimiz. Salamet böyleyle ki pazarla emmersin. Bağlanayım sağda olasın. Gör orasıyla dostlar. Daha olası etmiştir. 2009 yılı işlep çıkarılıyor. Neyse ikiniyen bir körü ilacı dostlar. Elbette ise gansıbetli avtomasyonu. Bro, altı motor gördüm, çıda adaşmasam. Ben o haletleri yakışı. Prabegi kança buldu ki bunu? Prabegi, yürgeni. Prabegi törüzü girmemi, motor kılıngeni 15 gün buldu. 15 gün buldu, motor kıpoyuldu. Törüzü girmemi, masutken mesafesi. Yürgeni haletleri yenge halette deyettiler ki. Yine polileri, körüleri var. Havde sisteme zavut, üçte çembereyle rul. Tarpeydeki tihol taşınlayan, hop. Kılıç gereği bu yaşlıydı. Bu işti. Yaş orkası nasıl orası? Bu oldu. Açıldı. Mikseri açıldı. Kesele doğru. Orkaları yapardılar. Koyunluyor orkasını onlarım. Cüdayan, trolü, holette. Peki bu trikçiliydi mi sizce? Evet, trikçiliydi. Üstelik temir metanı var. Köründü dostlar. Metan temir. Trenileri, habratni. Çümelim. Orka oldu peçet. Oldu orka peçet uzun haleti de ki. Zapas balonları var. Azmaz güllengen. Udari hep. Başka bu megen yürüştürüşleri tek zül berada. Yürüyüşleri hadi oy kısımları. Aha. Onları yok da haleti. Hem de onları beyhice haleti. Kiraskaları kan diyoruz ya. Kiraskaları bir de kirilo da. Aha. Kapotta petno, nargeşide petno. Onlarla petno özümüz septirgemiz. Çizirgemiz. Aha. Sizliyen çoğalarıya sepilyen, demek sütelerini kürsatıp teştirtirip alışı uğradı, ha? Ya detaylıydı. Hop, bana bro altı. Motor, 3 litreli uzun iki. Ramliyle bana görüşleyen mümkün, dostlar. 2009 aşağı. 5 gidireli iki, rosa hem prasto oydan eken bu maşine. Euro var ya, kapatın. Euro'ya. Euro'ya çıkkanı da anahta maşine bana yazıları, zapravşini oldu da. Motor da etti, 15 gün bu iş gene ki. Pulu kan çeken bunu? 2600 çeken bunu. 2600 kemi var ha? Baha gördüm bazarda. Soda kılıçtı mı? 43'e birme yapıp. 43'e birme yapıp. Üstü yürse gepleşeriz. Yarın pulu naht bulup, koyanı ay bulup bir işe bulsa çeken. 2 aylarca. 2 aylarca? 2 ay etrafı kirişemiz. Dekimet yenilenli buladı. Uzların namlardı. Yenilenli bulu uğradıydı. Uzlarını bulmasa hem. Uzların eki. İladısı bor. Başka maşinaya bertaram kılalımız ha ki? Non çıkıyor maşinaya bulsa. Matis bulsa hem böyle uğradı. Bağlanıp savdolaşıp görürsünler. 4300'ye verişim yaptı. Telefon numarı ki?
97'lik. 97'lik. 586. Hı hı. 17 10. 586 17 10. 16 10. 16 10. Bozorisi bersan aka. Salomat bo'ling. Do'stlar, mana dehqonlardan yana bitta Nexia biramiz. 2007-yil o'sha. Pashti oxirgilaridan bo'ladi. Tramvlyor aka bu. Tramvlyor. Yurgani qancha yurdi? Ha? Ha, balon holatlari yaxshi. Salon lüks bo'ladi. Chexol poli ko'ringlar. Bor endi yo'q biz. Mashinani 121 000 yuribdi. Mashina mana audio sistemalar aytib turibdi. Bar. Xo'p, yaxshi salon holatda. Hozircha shikoyat yo'q endi o'sha. Dehqonning qo'lida mashina bo'ladi bu. Asos gibrid ekan, mana to'g'ri gibrid qilib berdi ham bilasizmi bu. Gidralkalari bu gazdan qo'yilgan, zapravochniy oldida. Sulitr holatlari. Yaxshi, aka buni motor hada o'ylari shikoyatimiz yo'qmi? Yo'q, hamma sud qilmaydi. Motorlari bo'lgan. Motorlari bo'lgan yaqinda qilib qo'yilgan. Shu tramvlyorni gibrid qo'yibsizlar-da. Zapas balonlari bor, orqalari mana pechat zavod holatda do'stlar. Ko'ringlarchi. Ustali temir metani. Yaxshi. Buni aloqadan udarlari, kraskalari qanaqa aka? Kraskasi hisobda yo'qda. A, kraskasi oldi toza, orqa toza. Oldi orqasi toza. Albatta endi petno bo'lishi mumkin, ko'rsatib olishadi ustalariga. Narxini qancha aytyapsiz buni? 4700 beramiz. Beradiganimiz. Kamini qilaylik aka, qiziqqani bo'lsa sotib yuboramiz. Ko'rib turishdi. 4.5 atrofi yozib qo'yaman aka, telefon qilib bog'lanib ko'rishadi. Yarim pulni naqd bo'lib, qolgani oy-moy bo'lib berishga bo'lsa naqd. Naqdga. Dokumentni generalni qilib beraveramizmi? Beraveramiz. Boshqa mashinaga bartira qana mashinaga bartira qilamiz aka? Bartira yo'q. Pulni bo'shatamiz. Pulni bo'shatamiz. Do'stlar, savdolashib bog'lanib ko'rasizlar. Nexia 1 ga qiziqqan obunachilarimiz yilni yangi. Endi oldi orqa butun deyaptilar. Kraska nomer qator ko'rsatib olinadi. Telefon nomer 99 lik. Aha. 925 97 25 97. 925 97-25 97-25 ha? Asha aniqlik kiritib bering nomerga aka. Telefon nomerini aytsa. 39. Aha. Nechiga? 2531. 039 2531 99. Xo'p, mana shu nomerga bog'lanasizlar, savdolashib ko'rasizlar. Aka, bozoringiz bo'lsin. Salomat bo'ling. Yana bitta Nexia'miz do'stlar, 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan bu. Yurgani qancha edi aka? Yurgani bir so'raymiz. 1.6 motor, 334 ming yurgan, gidralkasi bor, 5 konditsioner. Mana gazlari. Zapravochniy oldida, motor hada o'yla, yaxshimi aka? Zo'r. Zo'r, nuqson yo'q, yorqasi qilmaydi. Balonlari yaxshi, chiroyli. Salonni ko'rsak, lüks bo'ladi. Aka, antiradarni ham qo'shib bera olamizmi? Beraveramiz. Chexol, poli ko'ringlari bor. Keyin radarga tushmay ham nazar qilmam yurishadi. Audio sistemalari bor ekan. Bar. Lasetti qo'yilgan shuta chambarakli rul, parktronikdi. Monitorchasini ko'rdilar. Orqasi ochiq ekan. Mana orqaga pardalar qo'yib qo'yishgan. Nazar qilib, ba yo'q kelyapti. Mana shu yo'lda shu ayollar chiqsa bemalol yurilinadi. Temir metan. Akkumulyator zapaskasi bor xolos. Ha, zapaskasi bor xolos. Qo'shib beriladimi aka akkumulyator yo boshqa mashinanikimi? Akkumulyatorda bo'laveradi desa qo'shib beraveramiz. Yangi. Yangi akkumulyator, zapaskasi bor, orqalari yaxshi, chiroyli. Xo'p, kraskalari qanaqa? Kraskasi eshikda jitta bor xolos. Oldi eshikdami? Chopir eshikda? Mana. Chopir eshikda hoziroq kraskasi bor, endi mana shu yerdan nazarda tutamiz, endi ko'rsatib olishadi ustalar aka. Jitta xolos. Narxini qancha aytyapti? Buni krediti bor. A, krediti bor. Nechta pul krediti bor? 18 million 200 ming. 18 million 200 krediti bor. Bo'lib bergan. Bo'lib bergan. Xohlasa uni to'lab oladi. Yo, kreditga xohlamagan odam bo'lsa, yechib yopib, naqdga ham gaplashilaveradi aka. Barteram bo'ladimi boshqa mashinaga? Bo'laveradi. Shunarli endi variantga so'raysam, tayyor krediti bor ekan. Uni xohlaganlar buni yoki bo'lmasa naqdga xohlaganlar ham aloqaga chiqishadi. Bermaganlar ham bo'ldimi aka buni? Narxiga sal yaqinlashtirib beraylik. Yo'q, hali aytishman. Naqdga qanchaga berasiz? Naqdga
5.5 million. Kelishtirib beramiz aka. Savdolashib ko'rasizlar do'stlar, 2009-yilgi Nexia 2. Telefon nomer 99 303 72 67. 303 72 67. Bozoringizga bersang aka, salomat bo'ling. Xo'p.